Voy, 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 voy. Kim? Voy, jadam o'zimcha o'tib qo'ydim. Qo'ying, ajab uyni tavasi. Мына ошо эженин балдары окшойт, баягы баланын бир туугандары. Akalar, hozir o'zinglar bir ahvolni ko'ringlar, videoda oxirigacha ko'ringlar. Eng oxirida bilib olasizlar, nimaga yongan, qanaqa bo'lib yongan. Yurchi uka. Mana shu Murodulla ukamiz uyi, bu yerda nechta oila yashaydi? Вообще 3 ta oila yashaydi, 4 ta oila yashaydi ekan. 4 ta oila endi kimidir enasi bor, otasi yo'q, kimidir otasi bor, enasi yo'q, yetim, yesir, o'shanaqa qiylangan oila. Endi nima deydi haligi, subhanalloh. Undan ham bir qiyin sinov kelibdi. Mana qaranglar. Ko'rsatmaydi, полный video qil. Ol. Maka chiqchi uka. Ke, Murodulla ke o'zing ham uka. Ahvolni ko'ryapsizlar, hech nima qolmagan. То есть haligi suv ham icholmaysan bu yerda. Ovqat yeyish, yotish u yoqda tursin, suv ham icholmaysan. Mana qaranglar. Bu yerda ikkita qo'zicha bor edi ekan, subhanalloh. Uni ustiga ham mana narsalar tushib, ular ham shu yerda yonib ketibdi. Subhanalloh. Ahvol shu. Bu uydan tashqari yana 4 tami 5 ta oila пострадавший, ularni tomi kuygan, ularga ham inshaalloh yordam kerak bo'ladi. U videoni inshaalloh отдельно qilib yana chiqaramiz. Akalar, ukalar, bir yaqadan bosh chiqarib, mana shu Qirg'iz eli, Jeti oblast, mana shu oilalarga yordam beraylik, iltimos. Mana shunaqa videolar olib chiqmay deyman. Nima deydi haligi, xursandchilik videolar qo'ygim keladi kanalimga. Iloji yo'q, vijdon chidamaydi ekanda. Mana shunaqa bo'lib tursa, odamlar ko'chada, qorong'ida, остановкада yotib tursa, vijdon chidamaydi ekan. Tug'anim, nima deysan endi? Bir xalqqa murojaat qil sen ham. Ayt. Shu xalqqa murojaatim, ozgina yordam beringlar. Inshaalloh хотя бы shu Inshaalloh. Yotadigan qilib, tomini tiklab, Tomini hech yo'q. Hozir buldozer kelib, mashadan buzadimi hozir? Mashadan polni buzadi ekan, qo'shnilarniki ham ketgan, o'shalarni tozalab, madi polni buzib ketadi ekan. Musullarni olib chiqib ketish uchunchi. Men yotadigan joyim mana yerda edi. Mana shu yerda yotamiding Mana sen? parda bor. Alhamdulillah, Allohga behisob shukr, hech kim hech nima bo'lmadi, пострадавший yo'q. Alhamdulillah, lekin juda sharoit og'ir. Akalar, ukamizni bilasizlar, yaqindagina xursand qilib bir baxtli kunlardan birini kutuvdik. Endi Allohdan yana bir qattiq sinov keldi. Uy polni yonib ketdi. O'zinglar videoda ko'rdinglar ahvolni. Ahvol juda og'ir. Hozir mana ko'chada o'tirishibdi, uyni tashqarisida. Murodulla ukam, nima deysan uka, bir gapir o'zing, nima bo'ldi? Hem Xudoydan nima keldi, shunday qattiq sinov keldi. Hem Xudoy beram desa beradi, olam desa oladi. Har bir sinovga sabr qilib turish kerak inshaalloh. Nimalaring kuyib ketdi uka seni? Менде баягы жаңы берген эженин телефону күйдү, үйлөр күйдү, үйдө ошончо нерселер бар эле, берки телефондорум күйүп кетти. Жей турган нерсе ошо үйдөгү нерселерим күйдү да бардыгы. Hech nima qolgan yo'q. Жок, ошо тайнем. Kiyim-kechak hamma yo'q, dokument, dokument hamma yo'q kuydi. Ооба, мен ошо наркыл жактан гостиницага чыгып кеттик эле апам менен, килем жууйбуз деп чыгып кетсек, аяктан кичинекей укам чуркап келди. Анан укам чуркап келип, үй күйүп атат деди эле. Аяктан мен артыма карабай эле чуркап эле келсем, уже үй күйүп атыптыр. О, келсем, ичкерине кирейин десем, түнүкелер күйүп атты эле экен. Анан коркуп кеттим биринчисинде, экинчисинде сразу чуркап барсам, карасам, тайнем скутерди сурап атыптыр. Кой, ушу балам скутерде неме этип, ушун менен кичине иштеп неметсин, акча табып калсын деп. Bir skuter qolgan баардык Ооба. narsa kuygan. Ооба, анан ошо скутерди сүдүрүп атып эле тайнемди түртүп салдым, барың чыгың деп. Анан скутерди секин алып чыгыптым. Анан кайрадан комнатама кирип, каскам менен неме Жанып кеткен ооба, телефон. суу немелеримди алган, жетишип калдым да. Эми жанып үстүмө түшүп кетейин деп аткан жеринен жетишип калдым. Анан Hozir ошо. Hozir mana shu yerda yotishib, mana shu yerda tiriklik qilishyapsan ekan. Hozir xolamdan ham bir og'iz so'raylik, sal yaqinroq kelasiz uka. Xola, sizdan ham bir assalomu alaykum. O'zingiz ham bir dardni manoni ushlab, bir tushuntiring, nima bo'lganini, nima qolganini, bir narsa qoldimi uydan? Akalar, yana eng qizig'i, hamma kitoblar yongan. Mana hamma kitoblar yonib, subhanalloh, Allohni izni bilan shu Allohning kalomi qolgan. Bu ham bir mo'jiza. Subhanalloh deyishdan boshqa nima? Hamma nechta kitob yondi o'shaning orasida? Nechta daftar kitob yondi? Mana Qur'oni Karim. Beshta. Hamma yo'q, beshta, oltita hamma yo'q yonib yashib qoldi. Ha. Mana yerda ham, mana Qur'on kitob, bu ham qolgan mana. Xola, o'zingiz gapiring, mana el sizni ko'ryapti, xalq ko'ryapti. Xalqlari bizga bir yordam qilinglar. Hamma xalq bizni taniydi. Yetim yesirlikman, shu tul o'g'illarim, qizlarim tullarni boqib endi tiklanay deganda mana shunday mo'jiza bo'lib qoldi. Peshin o'qib bir ho'plab suv ichgunimcha jinday hidi kelganga o'xshab nariyoqqa borsam, jinday bir o't kelib turib, ular bo'lchi bo'l degunimcha bo'lmay, o'zimni uchinchi uyim kuyib ketdi. Hech narsamiz qolmadi. Qizimni ham hamma narsasi, to igna cho'pi ham qolmabdi, kitoblarini ana shunday kuyib qolibdi. Yetim yesirlikman, endi tiklayman deganidim bitta o'g'lim Bahodir degan o'g'limni taniysizlar, ozgina pul to'plagandim, ana shular ham kuyib ketibdi. Tiklangandim, shu yetim yesirlarni to'plab yig'ib berib, endi unib o'say deganda shu ahvolga tushib qoldi. Allohning yo'lida bir ehson qilib yuboringlar. Dokumentlar ham hamma yo'q kuygan. Dokumentim, pasportlarimiz kuyib ketdi. Telefon, hamma yo'q. Telefonlarda aytmang, birovga, hech kimga звонить qilolmayapmiz biz. Xola, Alloh mushkullaringlarni oson qilsin inshaalloh. Amin. Amin, amin. Akalar, ukalar, ahvolni ko'ryapsizlar. Kim yordam bergisi kelsa, inshaalloh ikkita Qirg'iziston shu M bank bilan yana bitta bankni qoldiramiz shu oilanikini. Keyin Rossiyadan pul jo'nataman deganlar ko'p, российский kartadan M bankka tushsa, bitta ikkita birodarlarimizga blok bo'lib qolibdi o'sha yordam berayotgan. O'shanga o'zimni российский kartamni ham qoldiraman inshaalloh. O'shanga tushgan pullarni ham inshaalloh hammasini yechib, sizlarni nominglardan shu oilaga inshaalloh yetkazamiz. Akalar, bir yaxshilikni orqasida mana yomonlik bo'ldi. Bu ukamiz, subhanalloh, endi yaxshilik qilib, endi mana xursand bo'luvdi, manaqa ish bo'ldi. Endi bu yomonlikni orqasidan inshaalloh albatta yaxshilik keladi. Tunni orqasidan kun, kunni orqasidan tun inshaalloh. Bu ham Allohni bir sinovi. Biz ham qarab turmaymiz inshaalloh, qo'limizdan kelganicha yordam beramiz. Akalar, qo'linglardan yordam berish kelmasa, shu tarqatib, layk, repost qilib, kommentariy yozib, duo qilib qo'yinglar shu oilani haqqiga. Hammaga assalomu alaykum.